Yo, hammaga salom, do'stlar. Meni eslagan bo'lsalaring kerak. Meni ismim o'sha Mohirbek. Esladinglar, meni birinchi qizim Asrorbek akam bilan bitta video oluvdik. Unda biz oddiy survival edi. Shuning uchun bizga like, obuna bosib qo'yinglar. Faqat ikkita obunachi bo'libdi. Xolos, ikkita like va ikkita obunachi. Sizlar, iltimos, like bossanglar, bittagina knopkacha, iltimos, bosib qo'yasizlar. Ana biz ikkinchi qism chiqaramiz. Ikkinchi qism qiziqarliroq bo'ladi Asrorbek akam bilan. 100 ta like, 10 ta obunachidan keyin atigi 100 ta obuna, 100 ta like, atigi 10 ta obunachi, iltimos, sizlardan shuni kutaman. Va Isfandiyor, salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum, akalar. Bugun biz Mohirbek bilan kanal ochyapmiz. Endi mana shu qurumsoq menda rahmat qo'y. Agar obuna bo'lsanglar, Mohirbekni urmagan bo'lardim, tushundinglarmi? Bo'lmasam sizlarni ham Xo'sh, sho'xor kutyapti. Haligi narsa qani bo'ldi? Xullas, выживание boshladik, Mohirbek. Xo'sh, xullas, выживание ni boshladik. Oh, shaxta topdim. To'xtab turing, daraxt narsalar yasaylik. Shoxtaga uncha ovqatsiz tushish mumkin emas. Ha, ovqat yig'ish ham kerak a, divan. Endi nima qilsak bo'ladi? Keyin bu yoqqa men qaydasiz? Ana, mana yoqdaman. Bu yoqqa kelmaydi, men ham birga vertak yasadim, mashina. Ayo, to'xtang, daraxt chopib olay mana. Verstagingizni sindirmay turing. Sindirmam, siz olib ketavering. Men Cho'pak bilan Yo, ovqatsiz shaxtaga tushmaymiz a? Кирка, топор. Mayli, tushaveramiz endi, boshqa ilojimiz yo'q-ku. Menda топор ham, hech nima yo'q. Ey, to'xtang. Топор yasamang, uzr. Qo'yib yasab olavering. Men shu taxtadaga turib tushib, mayga toshga ulab turibman. Mayda toshga ulaylik, u yoqqa tushmang. Mana men yerda. Do'stlar, bu yerda nima bo'lgan? Ha, тупик mikan, ha? Bu chuqur bo'lsa kerak a. Bu yerga kirmaymiz. Xo'sh, bu yerga kirmaymiz. Men allaqachon shaxtada, boshqacha shaxtadaman. Ey, Nimaga bunaqa tagiga kavlayapsiz? Lava chiqib qolsa nima qilasiz? Ey, lava kelib qolsa boru, men shu o'yindan chiqaman. Qanday qilib tirilmaysiz? Qanday qilib tirilasiz keyin? Ayda paydo bo'laman. Keyin jonim ozgina bo'lsa ham turadi. Balo, bu yerda tosh bormi yo loymi faqat? Granitmi? Men tosh kavlab bo'ldim, akasi. Кирка m singuncha tosh kavlayman-da. Tosh kavlaguncha videoni to'xtatib turaman. Yo, mana toshni ham kavlab bo'ldik. Ozgina shaxtaga kirishga ham vaqt ketib qoldi, ustoz. Do'stlar, uzr, a, mana toshlarni ham kavlab olay. Xo'sh, mana shu уголь lar rosa ko'p ekan, kavlab olay. Lekin kreativda qo'ymadik, ishoninglar, do'stlar. Men haqimda ham Voy, ketmay turing. Hop. Men ovqat topish kerak. Xo'pmi? To'xtang, ismingizni ko'ryapman. Ha, gelo. Mohirbek, qaydasan? Tepada suv. Kechirasiz, bir kattalar bor menda ham. Mana orqangizdaman. Qandaysiz? Meni urmang. Ketdim. Qornim och. Ovqat topamiz unda. Yuring. Ye. Lava. Yo, lava. Lavami? Yo'q, lava emas ekan. Qo'y. Qo'ydi jini. Kimdir o'ldirib, it o'ldirgan. Itni o'ldirish kerak deb. Men urmay, siz uring. Ikkita o'q. Ikkita zarba. Tepaga. Orqamdan kelyapsizmi? Ha, kelyapman. Yo'lboshchini orqasidan kelyapman. Yuring. Uzr, ozgina qatish bo'lib qoldi menda.